kimyoviy bog'lanishlar 10 test metal kovalent ion bog'lanishli moddalar ketma ketligini toping demak a variant tahlil qilib chiqamiz azot berilgan a variantda azot metal emas va metal bog'lanishli bo'lmaydi kovalent bog'lanishli bo'ladi azot va bariy ftorit kovalent bog'lanishli emas ion bog'lanishli bo'ladi metal va metalmasdan iborat bo'lganligi uchun bariy metal, ftor metalmas. bariy sulfat ham xuddi shunaqa ion bog'lanish va kovalent bog'lanish bo'ladi bariy sulfat tarkibida ion bog'lanish bariy va kislorodni o'rtasida kislorod va oltin gurtlar o'rtasida esa kovalent bog'lanish bo'ladi b variantga qaraymiz litiy berilgan litiy bu metal va bunda metal bog'lanish bo'ladi natriy nitrit demak metal va metala o'rtasida ion bog'lanish bo'ladi natriy plus 3 minus demak azot kovalent bo'lmaydi Xo'p, demak a variant xato bo'ldi hozircha chunki to'g'ri kelmadi kovalent ion ion bo'ldi bizaga metal kovalent ion bo'lish kerak metal ion ketdi ke b variantham xato ketdi ужe chunki ketma ketligi xato bo'libdi. bu yerda demak magniy sulfid ham ion bor 2 minus demak metal metal emas bo'lganligi uchun bu ion C variantga qaraymiz oltin berilgan bu metal metal bog'lanishli demak metan berilgan metanda uglerod vodorod o'rtasida kovalent bog'lanish bo'ladi metal metallemas metal emas ikkalasi ham natriy xlorid bu ion metal va metal emas demak ion s variant to'g'ri keldi d variantda ozon bu metal emas Met kovalent bog'lanishli bo'ladi azot besh oksidi ham demak kovalent bog'lanishli bo'ladi litiy fosfati esa kovalent va ion ion va kovalent yozaylik demak ion va kovalent ion bu litiy kislorod o'rtasida fosfor kislorod o'rtasida esa kovalent bog'lab bo'ladi demak to'g'ri javob C variantiga to'g'ri keladi